السلام عليكم ورحمة الله. عمل رزقه بخلصه. أنا زر خلاي فمي قد تكلب إخرام لجي كرشب بخلصه. واجد أغال عرمز خاجه أنا العرمز خاضر كرب نماز وقش يبت. بس چختيب بخلصه عمل عرم إن شاء الله سلامت. أها مكة مكرمة يا غرب أنا إخرام لدي كيبس بخلصه نية تكلب يرجع چختيك دواخت برسلف بخلصه حق لرگه sağ salamat ilayım yetişip amellerde çıraylı kılıp ata kılıp yarık yüz bilen ilayım hemmemiz barışımızı kudayt Allah uzun asık kısın bu asura yine hemen ya kudayt Allah masjidler geçirip ikramla geçirip Baytullah'a bağırıp kuludan ki genici zikir dualede turuşta Allah Allah uzun asık kısın Va xolasa mana hojda og'alarimiz, hojonalarimiz Zulxulayfada miqotda niyatlarni qilishib, va xolasa umra niyat qilib, va xolasa yurishadi Alloh nasib qilsa. Nihoyatda odam ko'p. Hozir mana havo bunaqa mazza paytda ancha odam kelib, to'lib ketibdi. Va xolasa inshaalloh duo qilib turasizlar. Alloh oson qilsin hammalariga umrani. Bekami ko'z Rolü halatta ilayım. Hadi akıllı şimdi Kuday Ta'la uzun nasip etsin. لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك الحمد والنعمة لك الملك لك الملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك السلام عليكم Allohga beadad hamdlarimiz bo'lsin mana. Baholasa Makka mukarramaga yetib kelib, hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz mana yuklarini tushirib, baholasa mehmonxonaga kirishga harakatlanib, bitta-bitta tushyapti. Baholasa umra amalni qilishib inshaalloh damlarni olishadi baholasa. Hojitog'alarimiz, hojonalarimiz labbaykani aytib inshaalloh umra sari umra qilishga mana yurdi Masjidul Haromga inshaalloh. Innal hamda kirib borilyapti xudo xolasi. Labbaykallabbaik. La sharika lak. Abdu xolasa soat 3 bo'ldi aka. Xudo xolasa mana Baytullohga qarab inshaalloh kirdik xudo xolasa. Alloh taolo tez kunda hammalaringiz masjidlarga kelib zikr va duolarda turishni o'zini nasib qilsin. Duo so'ragan hamma azizlarimizni ham Alloh taolo ikki dunyoda aziz qilsin. O'ylagan hamma xayrli shar'iy maqsadlarga o'zi yetkizsin. Alloh taolo o'tganlarimizni o'tganlarimizni o'z rahmatiga olsin. Günahlarımızı geçirsin. Dualarımızı Hudoyimiz icabet kılsın. Assalamu aleyküm ve rahmetullah. Ben Hudo Xolasa. Sağ salamet. Hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz. Umrani tugatishib, Hudo Xolasa bana bombardda o'qishib,
inshaalloh mana endi hozir borishib damlarini olishadi. Xudo xolasa inshaalloh hammalari sog'-salomat umralarni bajarishdi Allohga beada shukr. Hozir hammalari umralarini tugatishib, xudo xolasa ihromdan chiqishadi. Sochlarini oldirishib endi borib dam olishadi. Kecha ancha yo'l yurib kelishdi. Aloqaga chiqishmasa chicha Habub metrosidan xavotirlanib ozgina dam olishib, xudo xolasa abeddan keyin inshaalloh xudo xolasa menimcha hammalari aloqaga chiqishadi. Alloh nasib qilsa xudo xolasa. Hozir tog'am bilan biz ikkalamiz bajardik umrani, hozir tog'a. Alohida bo'lib ketdik biz. Acha zarurat bo'lib qolib aqa chiqib duo qilinglar, sog'-salomat xudo xolasa hammalari inshaalloh aloqaga chiqishadi. Hammalari yaxshi. Jonat qilish yurishdi. Xudo xolasa. Sog' bo'ling. Yaxshi bo'ldi, bizdan xavotir olmang. Mana xudo xolasa hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz inshaalloh tarbiyalarda aytishib niyatlarni qilishib buraqa yarmana baytullohga qarab kirib ketishadi. Xudo xolasa mana 105 ta hojilarimiz bor. Xudo xolasa inshaalloh xudo xolasa bugun muralarni qilishib inshaalloh bomdodgacha bomdodda o'qib keyin xudo xolasa mehmonxonalarga qaytamiz. Alloh nasib qilsa. Xudo xolasa mana hozir tog'alarimiz. Keling ayollar ustida turinglar-da, atroflan kelinglar, deriboq. Kela, sharikala kela bak. Labbayk la sharikala kela bak. إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لا شريك لك إن الحمد والنعمة inshaalloh hoji tog'alarimiz Masjidil Haromga yetib kelishdi. Inshaalloh hozir birgalashib kirib inshaalloh umra amallarini xudo xolasa inshaalloh ado etamiz. Xudo xolasa Alloh taolo hamma niyat qilib turganlarga o'zi nasib qilsa masjidlarga kelib tavoflarda, ibodatlarda turishlikni. Allohumma antas-samaa. Allohumma antas-salaam. Wa minka as-salaam. Hayyina rabbana bis-salaam. Boshimizni ko'tarib duoyimizni qilaveramiz hoji onalar. Bismillah deb tavofni boshladi. Xudo xolasa Alloh taolo hammalaringizga kelganlarga qaytib nasib qilsin, kelmaganlarga Alloh taolo tez kunlarda o'zi nasib qilsin.